Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati Jinoyat qidiruv boshqarmasining tezkor xodimlari tomonidan Urganch shahrida faoliyat olib boruvchi Bagati, Shark, Asa va Comfort Sahara tungi klublarida reyd tadbirlari o'tkazildi. O'tkazilgan reyd tadbirlari davomida tungi ko'ngilochar maskanlar rahbarlari va ishchi xizmatchilarga nisbatan jami 24 ta holatda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Tadbir davomida Comfort Sahara klubida 9 nafar, Bagati klubida 7 nafar, Shark klubida 4 nafar, Asa klubida esa 3 nafardan litsenziyasiz raqqosachilik faoliyat turi bilan shug'ullanish, ya'ni jami 23 ta holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 165-moddasi tartibida ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Xususan, Asa tungi klubi rahbari ko'ra bila turib voyaga yetmagan 7-sinf o'quvchisi 14 yoshli shaxsni tungi klubda raqqosachilik bilan shug'ullanishiga yo'l qo'yib kelayotganligi aniqlanib, klub rahbari S.P. ga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 188-moddasi 2-qismi bilan, ya'ni voyaga yetmagan shaxsning ko'ngil ochish joylarida tungi vaqtda bo'lishiga yo'l qo'yganligi uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va belgilangan tartibda tushuntirish ishlari olib borildi. Shuningdek, 14 yoshli voyaga yetmagan shaxs tungi klubda ijtimoiy xavfli ahvolda qarovsiz va nazoratsiz qolganligi aniqlanib, Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasiga qarashli bo'lgan voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga joylashtirildi. Bundan tashqari, tungi klublarda bo'lgan 76 nafar shaxslardan OIDSga qarshi kurashish markazi xodimlari tomonidan mobil laboratoriya orqali qon namunalari olindi. Shu bilan birgalikda tungi klublarda faoliyat olib borayotgan raqqosalarga kiyim kiyish tartibi va raqqosachilik madaniyati bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi. Hamda tungi klublarda qo'riqchilik faoliyati bilan shug'ullanib kelayotgan 8 nafar fuqarolarga yakka tartibda tezkor profilaktik suhbatlar o'tkazilib, rasmiy ravishda ogohlantirildi. Ushbu yo'nalishdagi tezkor profilaktik tadbirlar viloyatimizning barcha joylarida davom etadi.